birinchi erta kunda masjidga kelib, birinchi safni to'ldirib o'tirsa, shu odam eng katta savobni oladi. Ammo kech kelib turib, odamlarning yerkasidan oshib o'tgan odam oxirgi safda o'qiganda yaxshi edi. Xo'pmi? İmam Tirmiziy rivoyat qilgan hadis bor. Odamlarni yelkasidan oshib o'tib, ularga azor bergan odam do'zaxga ko'prik hisoblanadi. Shuning uchun keldingizmi, saflar to'libdimi, bo'sh joyga o'tiring. Odamlarni yelkasidan oshib o'tib, ularni bezovta qilish yaxshi emas.